Nima qilsangiz birikdan non hisoblar illat tashab ketgan prokuraturaga poraxo'rlik illatini. Uni tomiri bilan uzishga harakat qilyapmiz, lekin og'ir bo'layapti. O'zbek millatini ertangi dunyo qarashini o'zgartirish, xalqimizni ishontirish, inontirish bu oson emas. Bu butun jamiyatimizdagi hamma tabaqalarga, hamma sohalar bilan xalqimiz xulosa qiladi. Qog'oz keladi, hamma narsa zo'r, oliy, adolatli. Bu misollar qayerdan kelyapti? Qabul qilgan qarorlaringni qabul qilishdan oldin o'zlaringni unvoniga qo'yib, qanday bo'lar ekan, adolatlimi yo'qmi? Mana shundan xulosa qilishlaring mumkinmi yo'qmi? Men O'zbekistonni yutuqlarini ham bilaman. Kamchiliklarini ham juda yaxshi bilaman. Agar bu kamchiliklarni o'zimiz hal qilmasak, bizni chetdan kelib hech kim hech qachon qilib bermaydi, shuni bilinglar. Uni biz qilishimiz kerak. Sizlar qilishlaring kerak. Biz ertaga jamiyatni kimga qoldiramiz? Farzandlarimizga. Bu farzandlarimiz baxtli bo'lish uchun biz jamiyat qurishimiz kerak. Men hayron qolaman shu 5 oy bo'ldi qo'yganimizga, 1 yil bo'lgan qo'yganimizga prezident qo'l qo'yadi, sudga 3 oydan keyin yurishi o'zgaradi, turishi o'zgaradi, qip qizil paraxo'r bo'ladi, qora bilan qo'l. Men aytdim, yo'q, u mumkin emas, sud unday qilmaydi. Yo'q, mana dalil, mana gap, mana ushlov. Hech kim sizlarga bu gaplarni aytmaydi. Hamma biladi-yu, lekin bilmaslikka oladi. Ko'radi-yu, ko'rmaslikka oladi. Bu tomoshabin. Bu siyosatimizga xiyonat. Bu illat odamlarni roziligiga olib kelmaydi, hech qachon. Noroziligiga olib keladi. Kechirasiz, sud xolagan narsasini qilib, u zaman o'tib bo'ldi. Mana bizda selektorda butun xalqimiz eshityapti, hamma viloyatlar. Ana shuni sizlarning bo'ynilaringizga, mana shu bir oy muddat bosh prokurorimiz bilan siz taklif berishlaring kerak. Afsuski, hozirgi vaqtda bu boradagi ahvol tubdan ijobiy tomonga o'zgargani yo'q. 50 nafar sudya jinoiy javobgarlikka tortildi. Joriy yilning o'tgan 6 oy davomida 7 ta sudya jinoyatga qo'l urdi. Misol uchun Andijon viloyati xo'jalik sudi raisining o'rinbosari Abdullayev fuqaro Nuraliyevdan 150 ming AQSh dollari olayotgan paytda qo'lga olindi. Nimaga andijonliklarni? Hammani eldi yig'ib, butun jamoatchilikni yig'ib, bu illat bizda Andijonda bo'lmaydi endi. Bu noinsof ekan bu, deb aytmaysizlar. Nimaga? Nimaga desangiz, bu o'zimiz bularga juda katta imkon berdik. Bu xuddiki bular o'zicha davlat. Davlat bo'lsa adolat qani? Ma'naviy va axloq degan nima degani? Sudya vatanni sevish kerak. Xalqni sevish kerak. Yuksak ma'naviy axloqi saviyaga ega bo'lish kerak. Adolat va ma'naviyat mana shuni bilinglar, o'zaro chambarchas bog'liq. Ma'naviyat bo'lmagan joyda hech qachon adolat bo'lmaydi. U 2010-2012 yil emas, 1 yilda oldim men. Mana nimalarga boryapmiz biz. Mana o'zlaring ko'rib tursa ahvol qanday. Toshkent viloyati bilan Toshkent shahar, ayniqsa Toshkent shahar jinoyat ishlar bo'yicha u kechirasizlar do'kon qilib olgan sudxonasini. Men tahlil qilib, menga aytdim, olib kelinglar qani bironta sud oqlov qaroriga qo'l qo'yganmin. Nechta, qachon? Ming afsus, bo'lsa bitta yo ikkita. Bu qaqa boryapmiz. Xafa bo'lmanglar, kimsizlar o'zi? Jamiyatda qanday sizlarga odamlar baho beryapti? Kim sizlarga bunday huquq beryapti? Aksariyat hollarda aybsiz shaxslarni oqlash uchun to'liq asoslar bo'lsa-da, jinoyat ishlari turli soxta bahonalar bilan qo'shimcha tergovga qaytarib kelishadi. Albatta, jazo, jazo, yana bir marta jazo. Qaysi ustoz sizlarga buni o'rgatgan? Qaysi jamiyatda yashayapsizlar? Nima uchun men bu gaplarni gapiryapman? Kim qila oladi hozirgi adolatni? Kim ishonadi? Men bugun yangi rahbar bo'lib hamma yerga borib gapiryapman. Adolat, adolat deb. A bu yerda menga ishongan sudyalar adolatsizlik ish qilsa, bitta fuqaromizni ham adolatsizlik hukm chiqarish u xiyonat, siyosatga xiyonat. U biz bilganimiz hali. Sizlar hali kelishganlaringdan tashqari. Mana bir misol. Fuqaro Rasulov Yangiyo'l tumani sudi tomonidan firibgarlikda ayblanib noqonuniy ravishda jazo hukm qilingan. Ushbu fuqaro oradan 3 yil o'tib, qancha murojaatlardan so'ng faqat bosh prokurorning aralashuvi bilan oqlangan. Biz ana shunday noxush, sharmandali holatlarni bartaraf etish maqsadida qo'shimcha tergov institutini bekor qildik. Bilasizlarmi, men mana shu saylov oldida ham o'zimni qiynab yurgan ko'p viloyatlarda ishlaganman, rayonda ishlaganman. Qo'shimcha tergov degan narsa bu balo edi-da, bu sudlarda bir qandaydir adolatsizlik quroli edi. Bechora odam keladi, qo'shimcha tergov.
Keladi bugun yo'q, ertaga 10 kun. U fuqaro sendan kattaroq odam o'zi. Fuqaro uchun sen shu ishga kiryapsan degan savolni birov berishi mumkinmi yo'qmi? Kimsiz o'zi sudni kattasi. Xolagan kuningiz 3 kunga yana ko'chirasiz, xolamagan kuni ko'chirmaysiz yoki tergovga jo'natasiz. Kim sizga asos berdi bunga? Qo'shimcha tergov institutini bekor qilganimiz bu bejiz emas. U o'zim tashabbus bilan chiqib bu o'yinlarni yo'q qilish kerak. U sizlarga kechirasiz, yomon illat bu sizlarda. Ana shu yosh sudyalarimizga yomon yo'lga yo'nalish ko'p paytda sizlarga ham birov o'rgatmagan. Men sizlarni o'rgatayotgan joylaringda sizlarga dars bergan odamlarni o'ziga dars berish kerak. Chunki boshqa yo'li yo'q. Xudo xolasa qancha mablag' ketsa ham har bir sudni o'tirgan joyiga biz informatsion texnologiya bilan Toshkentga qarab o'tirayotgan qildiraman baribir. Har bir qilgan harakatlaring, qabul qilayotgan qarorlaringni biz Toshkentda shu kattakonlar, eshitakon, men aytaman, tizimni qilyapmiz biz hozir. Rivojlangan mamlakatlardan olib kelib, albatta buni joriy qilamiz. Salgina vaqt kerak. Nima uchun biz xalq qabulxonalari va prezident virtual qabulxonasi tashkil qildik? Mana atrofimda yurganlarga ham ko'piga yoqmagan, yoqmaydi ham, yoqmagan ham, hokimlarga ham yoqmaydi, hech kimga yoqmaydi. Bu tashvish kimga kerak? Xalqni eshitish nima degan gap degan men. Xalq bilan muloqot yili e'lon qilamiz, u nima degan gap? Nima biz muloqot qilmaymizmi deb menga juda ko'p atrofimda odamlar. Bitta narsani bilinglar, Xudo xolasa shunday vaqt soat keladi, tinchlik bo'lsa, baribir biz viloyatni ham, rayon hokimini ham biz saylaymiz. Adolat ana shunda bo'ladi. Nima uchun bu mana shu xalq qabulxonalari qildik? Biz odamlarni o'rgatyapmiz. Hozir ham tayyormiz, lekin saylanuvchi ham, saylakkonlar ham bir to'dani egallab saylamasligi hech kim hali kafolat bermaydi. Ongli ravishda bizda ongimiz o'zgarish kerak. Vatanparvarligimiz o'sish kerak. Vatanni sevishimiz kerak. Bu narsalar hali bizda yo'q. Bir mahallani saylab olmayapmiz-ku. Bir mahallada 4 ta to'da kelib, maniki bo'lsin deydi, uniki bo'lsin deydi, xalqniki bo'lsin demaydi hali. Mana bu hozir bo'layotgan narsalar. Toshkent shahrida bir mana noinsofini aytaman, mana kim familiyasini. U yerdan do'kon deganim har 3 ta ishdan bittasini o'yin qilgan. Nimaga? Sheriklik bor. Xiyonatchi u. A biz buni agar bilmasak nima bo'lardi? Inson taqdirini hal etishda sudyaning ongida adolat, tilida faqat haqiqat, dilida esa poklik ustuvor bo'lishi kerak. Bir oyda 10 ta ish qildilaring. Shu 10 ta ishni oldini olish bo'yicha nima ish qilish kerak jamiyat? Kim aytadi jamiyatga? Kim inontiradi jamiyatni? Kim qonun ustuvor, jazo muqarrar deb aytiladi? Sizlardan boshqa hech kim, agar vatanparvar bo'lsalaring. Shuning uchun sudyalar to'g'risida qonunga o'zgartirish kirgizamiz. Jamoatchilik xalqimizni vakillari yozib olsinlar. Bundan keyin sudyalar faoliyatiga birinchi navbatda aholidan tushayotgan shikoyatlar soni, ularning xalq bilan muloqot qilib, odamlarning qiynayotgan muammolarini qanday hal qilayotganiga qarab baho beriladi. Qisqacha aytganda, bundan buyon sudyalarga xalqning o'zi baho beradi. Masalan, fuqarolik ishlar bo'yicha Pazdorg'om tumani sudiga murojaat qilgan Sadinovaga sud raisi Mahmadiyorov davlat bojini to'lamagansiz deb da'vo arizani qabul qilmaydi. Bir soat vaqt o'tadi, 100 AQSh dollar evaziga arzani qabul qiladi. Yana 2 soat o'tadi, ishni ijobiy hal qilish uchun yana 400 AQSh dollarini olayotgan vaqtida hibsga olinadi. Bu gaplarni aytish qanday og'ir. Men qo'pol bo'lsa ham do'kon deganim bekoram, bu do'kon emas-ku bu. 1 soatda 100 dollar, 2 soatda 400 dollar. Kerak bo'lsa o'sha sayyor sudlarda har bir rayonda alohida joylar qilib berishga, xavfsizlikni ta'minlashga biz tayyormiz. O'zi sudni eng katta maqsadi nima o'zi? Nima uchun sud qaror qabul qilamiz? Tarbiya. Shu yo'lga ertaga bolalar kirmasin, boshqa fuqaro kirmasin. Mana natija nima bo'ladi. A uni biz yopiq-yelpiq qilamiz, hech kim bilmaydi. Nomiga emas. Sayyor sud qilib albatta televizorda ko'z-ko'z qilish kerak emas televizorda. Xalqni oldida ko'z-ko'z qilinglar. Savol tug'iladi. Bu sudya fuqarolarga hukm chiqarishdan oldin jinoyat kodeksini ochib ko'rganmi? Ma'lumaymi, ko'rmagan. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent, yana Andijon, Qashqadaryo, Surxondaryo viloyat sudlarida faoliyat ko'rsatayotgan sudyalarning ko'plab qarorlari bekor qilingan yoki o'zgartirilgan. Mana Toshkent viloyati, noinsof, Andijon viloyati, Qashqadaryo, Surxondaryo qahqaryapti kattalar. Qaysi sudni raisi qaysi sohadan qat'iy nazar o'zi qarori bilan bitta rayonning sudini taklif berdi ishdan olish bo'yicha?
Bir bitta misol, misol yo'q. Men o'zim nazoratga olganman. Prokuratura bilan shug'ullandik. Mana prokuraturaning 70% ishdan olib tashadik biz. Hali yana olamiz.